400 minglik dori 1,5 millionga sotiladi. Chunki vrach buni yozadi, travmatolog. Bunga aksiya beriladi, 500 ming so'm. Qanaqa beriladi? Bitta штук iga, коробка siga, shprisiga pul beriladi. Shifokor bemorlar boradi, "Meni bu yerim og'riyapti, u yerim og'riyapti", deydi. "Bo'ldi", deydi, "bu ukol topib keling", deydi. Bechora ular оптом ga boradi, u yerga boradi, bu yerga boradi, topolmaydi. Oxiri u vrach nima deydi? "O'zimda bor u dori", deydi. Keyin mana pulini beringlar deydi, сразу puldan yarmini o'ziga oladi, yarmini vrachni aksiya berayotgan toshkentlik produktlarga beradi. Masalan, 20% qo'yishimiz mumkin kiyimlarga, matolarga, telefonga necha pul qo'yishni bilmayman, daftarga necha pul qo'yishni bilmayman. Doriga o'zini narxidan ham balandroq narx qo'yadi, chunki dori olmasa bemorlar tuzalmaydi. Eng kuchli vrach travmatolog, masalan, eng kuchli vrach nevropatolog. Og'riq qoldiruvchi dori, masalan, oldinlarda, eski yillarda analgin, dimedrol qilsa og'riq qoladi. 9000ga, 8000ga olinadi. A mana bizda Sertofen degan og'riq qoldiruvchi dorimiz bor. Mana bo'g'in og'riqlariga сразу 5 minut ichida og'riq qoladi deydi, Sertofenni yozib beradi. Analgin, dimedrol nimaga sotilmayapti? Lekin o'sha dorini qoldiradi ham, uxlatadi. A bular 50 mingdan bitta ampulasi, lekin bemorga сразу yozib beradi. И buni aksiyasi bor.